Xatolik bo'ldi. O'zi o'zimizda video o'chib qolibdi. Bu 9-qism. 908 bilmas, lekin qismlarga bo'linadi. Hozir bizni shaxta topamiz. Mana shaxta topildi. Ha, akamizdan topiladi. O, spawner bor, qara. Ana булыжник ko'ribsan? Va oldingi qismni ko'rgan bo'lsanglar, yana spawner topuvdik. Ha. Bola 11:44. Necha o'tishimiz kerak. Mayli, siz o'tamiz. Qayiqda ham o'tsak. Lotka. Lotka keladi. Nimaga bunaqa dunyo? Faqat o'tiraman. Ko'rlaringlar bitta zombini o'ldira olaman. Biza shunchalik tepada zombi atakasi. Mana chiqamiz. Bolalar tepada zombini atakasi. Biza qishqirishimiz kerak. Bolalar, ishoninglar. Kim ishonsa, zombi atakasi. O, spawner sunduq ochamiz. Bu ikkinchi spawner. Bolachasi chiqib qoldi. Redstone bizga arz qotib qoladi. Ko'mir ham. Mana bu ham TNT qilamiz. Aytganimizdek biza ko'p TNT qilib, bu ham kerak bo'ladi. Biz otga minamiz. Do'stlar. Bu kerak yo kerak kimdir ot qo'yamiz keyin. Chelak. O'zimizda chelak yo'q edi, lekin chelak paydo bo'ldi. Endi bo'lsa kimdir ot qo'yamiz. Buni oxirigacha ko'rsangiz kimdirga ism qo'ygan bo'ladi. Endi chiqib ketamiz bu yerdan. U ana qum. O'zi bir ish qilishimiz kerak biz. Ana bularni kuydirmasak ochlikdan yomon bo'ladi. Nima kuydirsak? Unacha kuysak kamlikda, что TNT qilchi. Kim ko'rmagan bo'lsa, shoxlar qo'l bilan qozak. Oxirigacha ko'ringlar. Bu video juda qiziq bo'ladi. Agar boy berib qolsak, sizlar bizlarni oqlashingiz kerak.